harbiy xizmatchilarning jipsligini ta'minlash jamoaviy uyg'unlikni yanada oshirish kuch chidamlilik xislatlarini yuksaltirish hamda qo'l jangini armiyada keng ommalashtirish maqsadida shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'mondonligi tashabbusi bilan nukus garnizonidagi harbiy shaharchada qo'l jangi to'siqli yo'lagi barpo etildi yangi jangovar tayyorgarlik obyektining ochilish marosimida shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi nukus harbiy prokuraturasi rahbariyati qurolli kuchlar faxriylari hamda harbiy xizmatchilar ishtirok etdi uzunligi 250 metrdan iborat bo'lgan yo'lakda 15 ta oshib o'tish chirmashib chiqish sudralib yurish qo'l jangi usullarini bajarish maketlari hamda pichoq va muhandislik belkuraklarini uloqtirish nishonlari kabi to'siqlar o'rin olgan to'siqli yo'lak ikkiga ajralgan bo'lib unda nafaqat mashq qilish balki jamoalar o'rtasida musobaqa va bellashuvlarni o'tkazish imkoni ham mavjud harbiy xizmatchilarning jismoniy sifatlarini oshirish sovuq qurollar yordamida qol jangi amallarini bajarishga o'rgatish o'zini himoya qilish hamda o'ziga bo'lgan ishonchini oshirish maqsadida yaratilgan ushbu to'siqlar yo'lagi jangovor bo'linmalar uchun haqiqiy sinov maydoniga aylanishi shubhasiz zero jamoaviy jipslikni yuksaltirish harbiy xizmatchilarni og'ir yuklamalar va kuchli emotsional stress holatida yaktil harakat qilishga o'rgatishi bilan ahamiyatli bo'lgan ushbu obyekt jangida jangovor ruhni yuksaltirib irodasini xizmat qiladi to'siqlar yo'lagida kunduzgi va tungi sharoitga mashq qilish imkoni mavjud tebranib turgan va turg'un holatdagi to'siqlar mashq bajaruvchidan shiddat va jasoratli harakatlarni talab qilib jamoaga yanada ko'proq qiyinchiliklarni yaratishi bu yo'lakning betakrorligini ta'minlaydi ushbu to'siqli yo'lakchidan o'tish uchun ikki yo'lak bo'ylab 4 nafar harbiy xizmatchidan iborat ikkita jamoa yoritchilar nazorati ostida mashqlarni bajaradi qaysidir bo'linmaning jamoadoshshi to'siqlardan o'ta olmasa yoki pichoq va belyurakni taxtadan yasalgan nishonga qaday olmasa ushbu jamoa safdoshining muvaffaqiyatli harakatlariga erishmagunicha navbatda turgan to'siqdan zabt eta olmaydi qolaversa to'siqlarni o'tish shartlariga ko'ra qaysi jamoa a'zosi xatolik yoki texnika xavfsizligi qoidalariga zid işte, ravishda harakat qilgudek bo'lsa ushbu jamoaning umumiy natijadan ballari olib tashlanadi shu bois vaqt mezoni bilan baholanadigan ushbu musobaqada o'ta hushyorlik chaqqonlik va aniq harakatlar talab etiladi musobaqa tashkilotchilarining ruxsati bilan ushbu to'siqli yo'lakdan o'tishni harbiy xizmatchilar qurol bilan yoki qurolsiz amalga oshirish mumkin hozircha mazkur qo'l jangi to'siqli yo'lagining analogi qurolli kuchlarda mavjud bo'lmagan uni ayni vaqtda yagona ekanligini tafsiflaydi hozirda mazkur qo'l jangi to'siqli yo'lak analogi qurolli kuchlarda mavjud bo'lmagan uni ayni vaqtda yagona ekanligini tasdiqlaydi bugungi kunda zamonaviy qurolli to'qnashuvlar tajribasi shuni ko'rsatmoqdaki ta harbiy xizmatchilarda agarda yaqin jang ko'nikmasiga ega bo'lmasa ko'plab harakatlarda mag'lubiyat kuzatilyapti va bu muntazam bizni okrugimiz qo'mondonligi tomonidan tahlillar olib borilmoqda ta. bir vaqtnin o'zida milliy armiyamizda jangovar va jismoniy tayyorgarlikka bo'lgan talab tobora ortib bormoqda shuning natijasida okrugimiz qo'mondonligi tomonidan mudofaa vazirligida yagona bo'lgan qo'l jangi to'siqlar yo'lagi barpo etildi va ba, bu qo'l jangi to'siqlar yo'lagida bugungi kunda shaxsiy tarkibi foydalanish uchun topshirildi qo'l jangi to'siqlar yo'lagining afzalligi shundaki bu nafaqat harbiy xizmatchilarni yakka tarzda qo'l va oyoq zarbalarini qolaversa o'sha pichoq uloqtirishlarini takomillashtirmasdan bu jamoaviylikda ham shakllantirishda olib kelmoqda ushbu qo'l e, jangi to'siqlar yo'lagida nafaqat biz jamoaning e, o'zini tayyorgarligini qolaversa musobaqa ruhida shaxsiy tarkibda jangovor ruhini yanada yuksaltirishga xizmat qildirib kelmoqdamiz mazkur to'siqlar yo'lagida harbiy xizmatchilarimiz o'zlarining kuchlilik chaqqonlik chidamlilik sifatlarini oshirib kelmoqda